Созана o'zbek madaniyat va san'atining shunchaki bo'lagi emas. Созана xalqimiz hayotining muhim tarkibiy qismidir. Assalomu alaykum. Bu garderob ko'rsatuvi sizlar bilan Malika Tayirova. Xursandman, raqobat ko'payishsa. Nega aynan bunday tanlov? Bu taniqli dizaynerlarmi yoki endi mana chiqayotgan dizaynerlarmi? Sir saqlab turishimiz kerak. Ranglar jilosi. Bu o'zbek kashtachiligining asosiy omillaridan biri. Har bir sozanada 15 dan ortiq rang tuslari aks ettiriladi. Bunga qaramay bizning o'zbek hunarmandlarimiz mohirona ravishda barcha tuslarni mukammal uyg'unlashtira olishlari butun dunyoni lol qoldirib kelmoqda. Butun dunyo ahli bizning milliy matolarimiz tarixi haqida qiziqayotgan bir vaqtda o'z o'rnida biz bunday san'at asarlarimiz haqida yetarlicha ma'lumotlarga ega emasligimiz menimcha noto'g'ri. Bugungi sonimizda men sizlarga sozana haqida qisqacha ma'lumot berishga harakat qilaman. Mavzuni yoritish uchun biz Toshkent shahrining Qoq markazida joylashgan Ming O'rik yodgorligini tanladik. Bu hudud qadimiy Shoh shahrining xarobalari. Poytaxtimizning markazida joylashgan bu yodgorlik ko'plab turistlarga ma'lum. Agarda siz hali bu joyga tashrif buyurmagan bo'lsangiz, bu xatolikni to'g'irlash joiz deb o'ylaymiz. Demak, sozana. Sozana 18 asrning oxirida va 19 asrning boshlarida paydo bo'lgan deb hisoblanadi. Ammo ayrim mutaxassislar boshqa fikrda. On beshinchi asrning boshlarida Kastiliya elchisi Ruy de Klavija Gonsales buyuk Amir Temur huzurlariga tashrif buyurgan. Kastiliya elchisi Samarqandda ko'rgan bejirim kashtani batafsil tasvirlab, o'z taassurotlarini yozib qoldirgan. Mutaxassislar aynan Gonsales tasvirlagan kashta sozananing boshlang'ich turi bo'lganligini ta'kidlashadi. Sozana fors tilidan igna bilan tikilgan deya tarjima qilinadi. Ushbu go'zal kashta bilan bezatilgan gilamlar qadimdan har bir xonadonning devorida ilinib, o'zgacha tumor vazifasini bajarar edi. Shuning uchun ham ayrim sozanalarning to'rtta burchagida joylashtirilgan tumor bejizga tasvirlangan emas. Qadimdan odamlar sozananing sehrli kuchiga, yomon ko'zdan asray olishiga, nasl davom etishi va oilaning tinch totuvlikda yashashini ta'minlab berishiga sidqidildan ishonib kelganlar. Chunki sozananing har bir naqshida nafaqat chiroy, balki sirli belgilar ham yashiringan. Ranglarning jilosida baxt, tinchlik va unumdorlik tilaklari. Misol tariqasida sozanadagi garmdora va bodom tasviri yovuz kuchlar ustidan g'olib bo'lishi uchun. Pichoqlar esa yomon ko'zdan saqlash maqsadida tikilgan. Kuchlar oilaviy baxt, saodat, anor mevasi bo'lsa boylik va unumdorlik belgilari. Bundan tashqari, sozanalar qora kuchlar uchun sehrli qopqon vazifasini o'tagan. Har bir hunarmand sozana tikkanda, naqshning rang yoki simetriya borasida xatolikka yo'l qo'ygan. Bu xatolar sizda hunarmand e'tiborsizligi yoki yetarlicha mutaxassis emas degan fikrni paydo qilishi mumkin. Lekin bu anglashmovchilik atayin yovuz kuchlarni chalg'itish maqsadida qilingan. Sozananing tarixi haqida to'xtovsiz so'zlashimiz mumkin. Lekin biz sizlarga sozananing tarixiga o'zingiz nazar solishingizni tavsiya etardik. Oq ko'ylakda turmushga chiqish aynan bizda 20-asrning yakuniga yaqin urfga kirgan. Bu haqida o'ylab ham ko'rmagan insonning xayoliga ham ungacha qanday libosda turmushga chiqishgan ekan degan fikr keladi. Albatta, milliy libosda. Sahifamizning bugungi sonida milliy matodan tikilgan kiyimlardan foydalanib,
to'y libosi bilan uyg'unlashtirgan holda zamonaviy, ya'ni sharqona kelinchak ko'rinishini yaratishga harakat qildik. Va bunda biz nafaqat milliy matolardan tikilgan kiyimga, balki milliy aksessuarlarimizga murojaat qilgan holda obrazni to'ldirdik. Milliy yo'nalishni yoqtiradigan qizlarimiz namoyish qilingan ko'rinishlarimizni nafaqat kelin salom marosimiga, balki o'zgacha va betakror bo'lish uchun to'y fotosessiyasiga va to'yxonaga kirib kelish vaqtida kiyishingiz mumkin. To'y ko'ylagini milliy liboslar bilan uyg'unlashtirayotganingizda bir necha qoidalarni yodingizda tuting. To'y ko'ylagini ustidan kiyiladigan yopinchiq yoki nimchangizning etagi tor bichimli bo'lishi kerak emas. Iloji bo'lsa, asimetriya etakli, ya'ni oldi qismi kalta, orqa qismi uzun bo'lishi maqsadga muvofiq. Agar yopinchig'ingiz yoki nimchangizning etagi bir uzunlikda bo'lishini xohlasangiz, siz kaltaroq va yon tomonidagi kesimi bel qismigacha bo'lgan nimcha tanlashingiz kerak bo'ladi. Nima sababdan deysizmi? Chunki to'y ko'ylagining yubka qismi kundalik kiyimlarga nisbatan ancha keng bichimda bo'ladi. To'y ko'ylagim juda ham chiroyli, uni berkitgim kelmayapti. Lekin milliy ko'rinishlar menga juda ham yoqadi degan qizlar diqqatiga. Milliy aksessuarlarimiz zebigardon hamda tilla qosh aynan sizlar uchun. Yorqin urg'u berish istagida bo'lgan kelinlarimiz bemalol tilla rangli va yorqin toshli aksessuarlar tanlashlari mumkin. Urg'u ko'ylakning o'zida bo'lishi kerak deydiganlar bemalol kumush rangli va oq hamda kulrang toshlardan foydalanilgan aksessuarlar taqishlari mumkin. To'y ko'ylagiga milliy yo'nalishda urg'u berish istagida bo'lsangiz, yangi bor ko'ylak tanlash to'g'riroq bo'ladi. Siz eng chiroyli hamda betakror kelin bo'lishingizga ishonamiz. Nilufar opa, avvalambor brendning nomidan boshlasak, nega mursak va bu so'zning ma'nosi nima? Hamma mendan shu savolni beradi. O'rganib qoldim bu savolga javobim ham har doimgidek tayyor. Bu bizani ayollarni mursey libosi. Endi murseyni ko'plana qila olmagan uchun ruschasiga mursak o'zi. Mursey qo'ysangiz endi hamman har xil fikr bo'lganda, o'shanga men O'ylab-o'ylab mursak deb nom qo'yishga qaror qildingiz. Qaror qilganman. Ha. Ikkinchi savolim ham aynan shunga bog'liq edi. Asosan milliy matolar bilan ishlaysiz. Sababi nima? Nega aynan bunday tanlov? Chunki men o'zimga milliy matolarimiz yoqadi. Biz o'zimizni O'zbekistonda yashab, O'zbekistonni endi tarixiy matolari bilan ishlashga qaror qilganman. Chunki boshqacha matolar bilan ko'p dizaynerlar ishlaydi, tarixiy matolar bilan kam odam ishlaydi. Lekin bitta dizayner bilan suhbatlashganimda u aksini aytgan, ya'ni kim milliy matolar bilan ishlashni yoqtirmas ekan. Milliy matolarni yoqtirmasligi uchun emas, balki bugungi kunda dizaynerlar ko'p ishlashyapti aynan bu mato bilan va buning evaziga adras singari matolar qadrsizlanib ketyapti degan fikr aytgan. Sizning fikringiz bu borada?
Endi to'g'ri, hamma hozir xohlaganicha ishlatyapti adresni. Aytayotganingizdek, har xil narsalar chiqaryapti, o'rinli, o'rinsiz. Biz uni har xil narsalar yaratmaymiz, bular bo'lmasdi. Chunki bizani adres hammanikidek emas, chunki biz hamma narsasini boshdan oxirgacha, rangigacha, gullarigacha, qaysi ko'yniga qaysi tushadi, o'shalarni o'ylab buyurtma berib, uni yarim yil kutib, keyin ishlaymiz. Biz borib, yugurib borib oldik, qildik bo'lmaydi. Bo'ladi shunaqa holatlar. O'zimizni vaqtimizga bitmayapti. O'shanda majbur bo'lamiz, borib bozordan so'raymiz, qaysi dizayner ishlatmaganini bering deb. Chunki baribir bir xil bo'lishini men o'zim ham xohlamayman. Har bitta dizaynerning o'zini imzosi bo'lishi kerak. Kiyimiga qaraganingizda ajralib turish kerak. Bu buniki, bu boshqa dizaynerniki. Demak, sizning imzoingiz aynan matoda aks etadi. Bizda matoda, bizani tabiiy adreslarni men o'zim ustaxonamda zakaz qildiraman. Keyin biz yangi kolleksiyalarni yaratamiz. Moda industriyasi bugungi kunda ancha rivojlandi O'zbekistonda. Dizaynerlarimizni xalq tanidi. Har yili moda haftaliklari uyushtiriladi. Dizaynerlarimiz chet ellarga borib kelishadi, lekin endi 100% rivojlandi deb aytib bo'lmaydi. Lekin rivojlanish uchun yana nima qilishimiz kerak? Bizda rivojlanish uchun bizani yosh dizaynerlarimiz shu boshqa mamlakatlarda bo'layotgan moda haftaliklarida ishtirok etishligi kerak albatta. O'zbekistonda ham har yili bo'ladi. O'sha O'zbekistonda bo'ladigan moda haftaliklarida yangi g'oyalari bilan chiqish kerak. U bir-biriga o'xshash kerak emas. Tabiiy matolar bilan ishlaganingizdan keyin baribir ko'rib, mana kelgan boshqa mamlakatlardan kelgan mehmonlar albatta o'sha dizaynerlarni taklif qilishadi. Mana biz ham yaqinda borib keldik. Qayerga? Kuveytga borib keldik. Bu jarayon qanday umuman amalga oshiriladi? Aynan chet elga ketish, negaki eshitamiz, mana shu dizayner chet elga, Parijga, Italiyaga ketdi. O'zi ketadimi yoki taklif qilinadimi? Masalan, chunki yosh dizaynerlarimiz bor, ular albatta bilishmaydi. Bir xilgilarni taklif qilishadi, bir xilgilar o'zligi borishadi. Chunki ular hammani ham taklif qilib chaqira olmaydi. Kuveytga borganimizda ular bizni chaqirishdi. O'shanga ular bu yerda bo'lganida ko'rib, ularga yoqqani uchun birinchi marotaba Kuveytda bo'ldi. Ular hammasi taklif qilishdi, biz bordik. Boshqa mamlakatlarda bo'layotganda moda haftaligi o'zingiz taklif qilishgandan keyin eskiz tayyorlaysiz, matolaringizni ko'rsatasiz, u tayyor narsangizni qildingiz. U yerda ko'rsatilgan bo'lishi kerak emas, har doim yangi kolleksiya bo'lishi kerak. Bu yerda ko'rsatib o'tga borib ko'rsatib bo'lmaydi. Har bitta shaharni endi baribir o'ziga qaraysiz, qanaqa kiyinishi bizda sal boshqacharoq kiyinishadi. U yerda boshqacharoq kiyinishadi. Raqobatga qanday qaraysiz? Albatta, har bir kasbda raqobat bor. Men xursandman, raqobat ko'payishsin. Bir-birligiga qarab yangi g'oyalar ishlash holida rivojlanishga keladi bu albatta. Albatta, ayollarni qiziqishini oshirishadi. Yangiliklardan misol uchun bu albatta Kuveytga borib kelganingiz, lekin qanday yangiliklar yana kutyapti bizni? Yangiliklar ko'p Mursakda hozir. Endi bu sir saqlab turishimiz kerak, chunki hamma narsani ayta olmaymiz. Baribir bo'lmasan qisman. Qisman moda haftaligiga tayyorlanyapmiz. Toshkentda, O'zbekistonda unga ham matolarimizni tayyorlab qo'ydik, Xudoga shukr. Qo'limizda mato bor, endi hozir o'sha chizilgan eskizlarimizni yaratamiz. Moda haftaligida siz kuzatasiz boshqa dizaynerlarning ishlarini. Dizaynerlar sizning ishingizni kuzatishadi. Sizning kolleksiyangizni ko'rgan insonlar ko'chirishmaganmi? Bo'lgan. Endi men именно moda haftaligida ham ko'rganman. Endi ayta olmaysiz u ko'chirishni. O'zingizning kolleksiyangizni ko'rdingiz. Endi bir tomondan qarasangiz, ko'chirgani ham yaxshi. Shu ularga yoqqan, chiroyli bo'pti, ko'chiribdi. Endi men bunga bunaqa qaramayman. Vot bizanikini ko'chirdi, o'g'irladi. Chunki yoqqan narsani nimadagadir sal o'zgartirish qiladi. O'zidan o'zi o'ylab turib qilmaydi. Qaysi jihatini ko'pincha olishadi sizning kolleksiyangizdami? Qaysi ko'ynilarimizni olishadi? Bu taniqli dizaynerlarmi yoki endi mana chiqayotgan dizaynerlarmi? Endi har xili bor ichida ularni ham. Mashhurlari ham bor. Bor, mashhurlari ham bo'ladi, bunaqalari ham bo'ladi, har xili bo'ladi. Bu tabiiy narsa.
Hamma nimadandir ilhomlanadi. Balkim bizanikiga qarab ham ilhomlanishga olishdi. Kimdir sizdan ilhomlanish kerak albatta. Moda olamida nima bo'layotganini siz kuzatib turibsiz. Nima yoqadi sizga va nima yoqmaydi? Menga bilasizmi? Menga har doim uzun chiroyli kiyilgan liboslar yoqadi. Qizlar o'ziga qarab yurganlar yoqadi. Nima yoqmaydi? Yoqmaydimi hozir? Hozirgi kunda hamma ko'paytirib yuborishadi. Yuziga ham ko'proq atrupalar, kiyimlarni ham sal baribir bosuvroq bo'lsa chiroyli ko'rinadi. Endi to'g'ri kelinlarga tavsiya etiladi unaqa chiroyli rang-barang bo'lish. Ko'chada yurganda bosuvroq kiyimlarda kiysa tavsiya qilardingiz. Tavsiya qilardim. Kolleksiyangizni ko'rishga o'tsak bo'ladimi? Eshitgandan ko'ra menimcha ko'rganimiz qiziqroq bo'lardi. Albatta, mumkin. Nilufar opa, demak, bu Quvaytga borib kelgan kolleksiya. Ha, albatta, bu borib kelgan kolleksiyamiz. Qaysisidan boshlasak bo'ladi? Mana bunisidan boshlasak bo'ladi. Mana bizani shoy matoyimiz, bu adresimiz qo'lda to'qilgan. Buni qancha kutdi, chunki ranglarigacha buyurtma berib, chiroyli qilib qilib berishimiz kerak edi. Endi bosuvroq rang chiroyli bo'lib ajralib turishi kerak edi. Ham buni gullarini yig'ishimiz kerak. Bu bitta choponga ko'p metr ketib qoladi. Mana shu bezagiga kelsak-chi, bu o'zbek bizani oldingi tarixiy gullari. Baribir biz O'zbekistonni matosi bilan ishlab, O'zbekistonda yashaganimiz uchun har bitta narsasiga ahamiyat berib ishlovlar berdi. Bichimi ham chunki bilasizmi, Kuvayt mamlakatidagi ayollar to'lichadan kelgan, ular tor kiyimlarni kiyishmaydi. Yoqtirishmaydi. Bu yerda yengillik kiritganimiz bu tepasini, kaketkasini ustiga qildik. Qo'llarini ko'ryapsizmi? Asimetriya qilib bichdik. Asimetriya qilib chiroyli qilib bichdik. Keyingisi ham xuddi shunaqa shoydan. Bu yerda boshqacha bezak bergan biz. Bunga mosrog'ini tanladik. Kuvayt uchun bizda kamroq vaqtida koy ichida shuni yaratdik. Nechta libos kirdi? 15ta. 15ta libos kirdi. 2 oy ichida tayyorlandi. Va har bittasida umuman har xil bezak. Har xil bezaklari bor har bittasida. Bichimlari ham har xil. Bu yerda lekin ham asimetriya, lekin asimetriya endi bir-biriga baribir kolleksiya bo'lgandan keyin bir-biriga mos kelishi kerak. Mana shu savollar bermoqchi edim. Negaki shunday kolleksiyalarni ko'rganman. Dizaynerlar kolleksiya deyishadi-ku, lekin umuman bir o'xshash tarafi ham bo'lmaydi. Kolleksiya deyishganda baribir kolleksiya bir-biriga mos kelishi kerak. Rangida ham, bichimida ham, jihati bo'ladi. Jihati bo'ladi baribir. Bu yerda demak bizni bog'lab turuvchi bu bichim. Bu bichim, shoyi, shoyi va bezaklar. Shoyi, bichim, ichidagi ko'ylagi, bezaklari. Ichidagi ko'ylakka kelsak aytgancha, mana shu 3-chi libosga o'tsak, u haqida ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. 3-chisi oxirida bu shoyi choponimiz chiqdi. Ularni bayrog'iga ular ahamiyat berar ekan o'zligini, agar kelgan dizaynerlar hurmat bildirishi kerak. Hurmat bildirdimi, yo'qmi? O'sha uchun biz ularni bayrog'ini, ranglarini ishlatib shu adres tanlab qildik. Oxiridagidan. Demak, atayin ular uchun tanlangan. Ular uchun tayinlangan bo'ldi bu adresimiz. Ichidagi ko'ynikiga kelsak, kelin ko'ynik bo'lib chiqqandek bo'ldi-da. Tarixiy ko'yniklarni bichimini olib, ozgina o'zgartirish, buni ham ko'rsatsam. Mana shu pirpiraklar va plisi bu yili juda ham urfda. Ha, bu yili, o'tgan yili bu trendda hozir. Bu yil ham bo'ladi. 2018-yil ham bu davom etadi plisi. Demak, bu yili aynan bizning tarixiy ko'rinishdagi ko'ylaklar trendda, ya'ni urfda. Biz endi baribir modaga ham qarab yaratayotganda ish tutamiz.
juda ham chiroyli bezaklar. Aynan tepasiga faqat ishlatilgan ekan. Qo'liga ham ishlatdi, tepasiga. Ko'p bezak bo'lsa ham bu kiyim libos bachkinalashib ketadi-da, o'shanga menimcha o'zimizning milliy matolarimiz o'zi ham chiroyli. Nilufar opa, aytgancha men ijtimoiy tarmoqlaringizda bitta izohni ko'rib qoldim. Siz quyidagi izoh qoldirgansiz. Modani buzib bo'lmaydi. Negaki moda buzilgan narsani ham bezab turadi o'zi. Chindan ham shunaqa fikrdamisiz? Modani buzib bo'lmaydimi? Endi modani albatta buzib bo'lmaydi. Qanaqa buzish mumkin? Menimcha ba'zida umuman didsiz chiqartirilgan so'zlar didsizlar ham bo'lib turadi. Endi odamni anaqasi har xil. Kimdirga yoqadi? Mana menga yoqmasa kimgadir yoqishi mumkin. Hammani didiga qarab ishlash qiyin. To'g'ri. Ichidagi ko'ylakka kelsak, qanday matodan tikilgan u? Ichidagi ko'ynagi shifon, shoyi. Juda ham yengil. Yengil. Ayol kishi kiyganda noqulaylik bo'lmasligi uchun yengil kiyimlar bo'lishi kerak. Ustidagi baribir adresimiz ko'p metr ketgan uchun sal baribir og'irroq bo'ladi. Endi og'irroq, issiqroq bo'ladi. Issiqroq bo'ladi. Ichidagi ko'ynagi tabiiy matolardan bo'lishi kerak. Yengiga ahamiyat bersangiz, juda ham chiroyli qilingan. Mana bizani ko'ylagimizning yengi ko'rinib turadi. Bizani bu ham oldingi mirsiklarni anaqasi bichimi. Shunday ham kiysak bo'ladi. Uzun ko'ynaklar bo'ladi. Ha, shundoq ham kiysa bo'ladi. Xohlasak misol uchun mana shu ichiga tiqasiz. Xohlasangiz qo'limizni, xohlasangiz chiqarib qo'yasiz. Chetlariga mana bezaklar berilgan. Buni lekin pastiga ozgina bezaklar ishlatilgan ekan. Shunaqa o'ylanganida bitta orqasida bo'lishi kerak edi. Yaxshi ko'rgan dizaynerlaringiz bormi? Aynan o'zbek dizaynerlar, kasbdoshlaringizdan. Men hammani yaxshi ko'raman. Hamma dizayner yoqadi. Men buni ko'proq yaxshi ko'raman, buni kamroq yaxshi ko'raman deb ajratib yo'q, menda unaqa narsa yo'q. Oxirgi libosimiz to'q kulrang. To'q kulrang. Bosuv har doim trendda. Aktual. Keyin ham kiyuradi. Bizga o'zimizni matolar yoqadi chunki bu jonga tegmaydi. Necha yildan keyin bo'lsa ham, bu baribir adres o'zini aktualligini yo'qotmaydi. Bunday ko'rinishdagi liboslarni faqatgina oqshom tadbirlarga kiyishadi, ammo ko'cha kuylarda biz kamdan-kam total milliy ko'rinishni kamdan-kam ko'ramiz. Shunaqa payt keladimi, bemalol mana shunday chiroyli ko'rinishda, shunday chiroyli libosda ayollarni ko'rsa keladi. Hozir sekin-sekin bizani yosh qizlar, yosh ayollar baribir adresga ahamiyatligi rasi ham oshgan. Ko'paydi. Oldin kamroq bo'lsa, hozir ko'paydi. Har doim bu adreslarni faqat ko'ynaklar bilan emas, jinsilar bilan kiysa bo'ladi, maykalar bilan, har xil kiyimlar bilan ustida kiysa bo'ladi hozir. Bu trend hisoblanadi. Rahmat suhbat uchun. Qisqacha bir maslahat bersangiz xursand bo'lardim. Men endi hozirgi yoshlarimizga ham tavsiya etardim. Jiyam ochuv, sochuv kiyinish shart emas. Qancha ayol kishi yopu bo'lib, sirli bo'lsa, o'sha boshqalarga qiziqarli bo'ladi. Hozirgi yoshlar endi baribir hamma har xil o'ylaydi. Endi mana bu o'zimni fikrim. Agarda men kashta tikishni bilganimda, men albatta baxt, sog'liq va tinchlik ramzlarini tikib, sizlarga taqdim etgan bo'lardim. Bu garderob ko'rsatuvi edi. Ko'rishguncha, xayr!